Bugun fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumanlar aro sudida xonanda Botir Qodirov va Jo'rayevlar ish yuzasidan yakuniy sud bo'lib o'tdi. Sudya yarim yil ko'rgan mashhurlar hayotiga oid ish yuzasidan qarorni e'lon qildi. Sud xonanda Botir Qodirovning otalikni belgilash haqidagi da'vo arizasini qanoatlantirdi. Da'vogar Qodirov Botir Sheralievichni, javobgarlar Jo'rayev Shohjahon Sheralioğlu va Jo'rayev Zohirshoh Sheralioğlu nisbatan otalik faktini belgilash haqidagi da'vo arizasi qanoatlantirilsin. Marhum 2023 yil 4 fevralda vafot etgan Sherali Jo'rayev 1981 yil 5 mayda tug'ilgan Qodirov Botir Sheralievichga nisbatan otalik fakti belgilansin. Sud qarorida Botir Qodirovning tug'ilganlik haqidagi dalolatnoma yozuvi ota ustuniga Sheral Jo'rayev 1945 yilda tug'ilgan, millati o'zbek deb ko'rsatish ham belgilandi. Andijon shahar fiqhiyo bo'limida 1983 yil 11 mart 12 son bilan qayd etilgan tug'ilganlik haqidagi dalolatnoma yozuvi ota ustuniga Sherali Jo'rayev 1945 yil tug'ilgan, millati o'zbek deb ko'rsatilsin. Sudya sud qarorini o'qib eshittirib zalni tark etar ekan, aka-uka Jo'rayevlarning advokatlari sudyadan hal qiluv qarorini tushuntirib berishni so'radi. Raislik etuvchi esa o'zi chiqargan qarorni tushuntirishdan bosh tortmadi. Botir Qodirov sudda yutdi. Sud uni Sheral Jo'rayevning o'g'li deb topdi. Sud binosi oldida da'vogar xonandaning muxlislari suddagi g'alabadan xursandchiligini yashirmadi. Botir Qodirov, mana shu Botir Jo'rayev. Men endi prodyuser bo'laman. Jurnalistlar taklifini inkor etmay, sud zaliga kelgan Botir Qodirov sudda yutishiga ishonganini aytdi. O'zbekiston vatanini, sudini adolatli ekanligini ko'rib, o'zim ishonch hosil qilganman va ishonchim komil edi adolat qaror topishi. Sudda yutqazgan Jo'rayevlarning qo'rqayotgani meros ekanini, Botir Qodirovga esa meros kerak emasligini gapirdi. Merosni o'ylayotgan bo'lsa, bu narsalarni qilmasligini iltimos qilardim. Ya'ni aka sifatda emas, chunki men oldin ham aytganman, meros kerak emas. Xonanda jurnalistlarning hech bir savolini javobsiz qoldirmadi. Familiyangizni o'zgartirasiz? O'zgartirish niyatim yo'q. Qodirov familiyasi bu onamning familiyasi bo'lgani uchun men onamning familiyasida qolishni istayman. Aka-uka Jo'rayevlar sud ekspertizasi xulosalari ikki xil ekanligini iddao qilgan edi. Botir Qodirov ekspertiza xulosalariga ham izoh bildirdi. Bandachilik yuzasidan qilinadigan ayrim xatolar. Birinchi topshirganimiz 94% bo'lgan, amaki jiyanligimiz, yaqinligi. Ikkinchi topshirganda biz qondan topshirganmiz. U qonni ham olib, ular apparatga soladi. U million dollar turadigan Germaniyadan olib kelingan apparatlarni tekshirtiriladi buni. O'tdi kameralar turadi. Bu nazorat ostida qilinadi bu narsani hech kim sotib ola olmaydi. Men bilmayman. Qaytdan chiqdi bunaqa gaplar. Ular tarafdan bo'lgan 9 advokatga qarshi kurashgan advokatim Azizbekka bo'ladilar bu kishi. Mutabar Nurmuhammedov va Azimjon Qahramonov, Zohirjon Mamasoliyev, Toshkent.